يلا معي لقوق يلا فيديو ورقة لي أقول والله شو ممكن عن تدمر عن تدمر شو ناس تقول ما ذكرنا أبو شير كلش تدمر لكن يعني يو يعني ماش ناس مرة والله ماش نيجي خزق ماست كوفي أبارات كي خزق عارض شو نغور طاقم مرض مانة يجرمي النمر يا شكل لرجع توي لرجع ناس بخصن إلهم فرزت لاريز راحتنا Korvirin, siz yaxshi ko'ramiz va shu qatorda men bugun spetsial atir sepib kelmadim. Men shu atirni sepib, hozir dalshi 3-ta 4-ta to'yxonada xizmatimiz bor va odamlarning reaksiyasini bilmoqchiman. Bugun to'g'alasa, inshaalloh o'ylaymanki, haqiqatan ham siz aytganingizdek, chunki siz bir narsaga mehr bersangiz, prosta tak nomiga qaramaysiz-da, mehr bilan abdushi hamma narsani qilasiz. Bugungi bo'ladigan atir ham, mana shu bo'ladigan premyera ham hammasi ko'ngildagidek, hammasi juda chiroyli chiqqan.